Мен салкын жерде иштеймин да. Законно ношо система. Мына лоб системасы өттү, врач общий профиль деп умумий амалат шуктар деп. Бу салкын жерде өзү хисабыда калды. Мен тор мутахассислар бар көз кесиптирсиңер. Райзер хисабы өткөрүлдүктөн сатылык сатылды акшана. Яна бир марта айтып ахыр депти. Мына тор мутахассислар бар, өз кесиптирсиңер деп мына хирург, ортопед, травматолог, лор, окулист шулар бар. Улар райзер хисабыга өттүрө Peki parking desa tutam, razor hisobiga o'tib kelasan. Dokumentni mana samanlar, oyligini ham olamiz. Ha, bu mana terapevt, pediatrlar bor-ku. Ular umumiy amaliyot shifokoriga o'tdi-da, parking ham o'zida qoldi. Dokument bermasan. Shuni hisobidan bizda ham stavkalar qisqardi. Demak, sizlarda ham qisqardi. Sizlarda ham qisqardi. Siz qaysi viloyatdasiz? Qaysi viloyatdasiz? Men Toshkent shahrining o'zidaman. Toshkent shahrining o'zidasiz. Tor mutaxassislar Райздрав хисобига ўтди. Қолганлар қолди дедингиз. А сиз масалан поликлиникада бўлсангиз, поликлиника Райздравга ўтмайдими? Райздравни тасаррифида эмасми? Салкинга анақага Райздрав тасаррифида, лекин штат бору. Салкинга ўзининг штати борди. Биз олдин Салкинга ўзи штатда эдик. Энди Райздравнинг штатига ўтиб кетдик. Йўқ, мен шуни тушунмаяпман-да. Поликлиниканинг ўзининг штати, Райздравни штати дегани нима дегани у? Baribir poliklinika ham Райздравга bo'ysunadi-ku. Bo'ysunganman ham faqat poliklinikani Райздрав boshqarib turadi. Sen nima edi? Yuqori tashkilot hisoblanadi poliklinika. Lekin vidimlar, tabellar hammasi poliklinika o'zida bo'ladi. Oylikni ham shuni o'zida olardik. Endi bizlar dokumentlarimizni u yerga o'tkazib ishlatamiz. Vidimimiz ham u yerda, oyligimiz ham u yerda. Bizlar faqat bu yerda ishlaymiz. Bo'ldi. Qolgan dokumentatsiya hamma u yerda bo'ladi. Endi shu jarayonda ish joyi ham qisqardimi? Qisqardi, shtatlar, stavkalar qisqardi. Stavka qisqarganidan keyin mana ish joyi qisqarmaydi, stavkalar qisqardi. Hozir. Stavkalar qisqardi, ha? Bu degani masalan, bir yarim stavka ishlayotgan, mana bir yarim ketgan odam bir stavkada ishlayapti. Shunaqa-da. Bir stavka ishlasang, yarim stavka bo'lsa, hamma har xil bo'lsa, qisqartirish bo'ldi haqiqatdan anovda mehnat sohasida stavkalar nimadir? Stavkalarni hozir Ha, shubhasiz. Ha, xo'p. Endi mana siz poliklinikada ishlar ekansiz. Toshkent shahrida. Toshkent shahrida ham mana men boya Zarbdor tumani misolida aytganimga o'xshagan kasalxonalar qisqardimi? Yopildimi? Kasalxona yopildi. Yopilganidan har holda xabaringiz yo'q, ha? Hamma kasalxona bilan yopilgani yo'q-da, yopilmaydi menimcha. Ha, bo'pti. Endi Men shtat qisqardi deyapman, siz stavka qisqardi deyapsiz. Nima bo'lsa ham qisqartish bor ekan. Shu qisqartishni boshliqlar nima deb tushuntiryapti? Endi u nima deydi? Tipadan shunday prokat kelgan, bajarishimiz kerak. Buni mensim ko'rib chiqqan, nima ko'rib chiqadi-ku? Eta oylik besh masalasi bor. Ana shunga to'g'rilayapti-da xolos. Masalan, siz qanaqa mutaxassissiz? Men xirurgman. Xirurgsiz. Poliklinikani xirurgi, a? Ha. Райздрав хирургом палкингада ishlayapman. Ha, xo'p. Hozir. Nechta stavka ishlaysiz? Men hozir 1.5 stavka. 1.5 stavkaga qancha oylik olasiz? 1.5 stavkaga 600 ming atrofida. 600 ming atrofida. Xo'p. Boshliqlarni so'radim. Siz o'zingiz nima deb o'ylaysiz? Nima uchun bunday qisqartish ketyapti? Endi bu qisqartirish meditsinaning o'ziga bog'liqmi? Nargi oylik bilan ta'minlaydiki davlat byudjeti. Senga qarang, nimaga qaraydi? Shular taqsimlab bergan. Man shuncha stavka shuni tarqatasan degan. Bu sog'liqni saqlash o'ziga bog'liq narsa emas. Ha, xo'p. Mana men O'zbekiston Respublikasi prezidentini 11 yil 28 noyabrda imzolagan sog'liqni saqlash tizimini isloh qilishni yanada chuqurlashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroridan bitta bandni o'qib beraman. Bundoq deyilgan. 4-chi bandida O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining Moliya vazirligi bilan kelishilgan viloyat va tuman bo'g'inidagi 46 ta sog'liqni saqlash muassasalarini bosqichma-bosqich o'zini o'zi to'la moliyalashtirishga o'tkazish kerakligi aytilgan ekanda. Nima degani bu? O'zini o'zi to'la moliyalashtirishga o'tkazish. 46 ta sog'liqni saqlash muassasasi. Ular moliyalashtirishga o'tkazilgan pullik xizmatni ko'paytirish degani. Masalan, birinchi bemor yotsa,
pansiyaga yeyish balansaning o'zining ma'lum miqdorini kassasiga to'lab yotib davolanasiz shunda va bir yuziga pul tushib o'zingizni boshqaradi. Pullik degan ekanda, pullik, pullik degan ekan. Pullik. Ha, pullik, pullik. Endi O'zbekistonda o'zi meditsina xizmati pullikmi, bepulmi? Endi xalqingizlarda umuman hamma har hozirashyot bo'limlar ham bor. Masalan, stasionarlarda. Lekin bo'limlar ham bor. Keyin ligoti ham bor. Invaliditlar, kam ta'minlangan oilalarga orzi tekin orzi berib, tekin davolanish. Qanaqa yo'llar bor? Bir stasionarlarda pullik bo'limi bor. Shu o'zining byudjetiga, masalan, stasionarda byudjetiga pul tushirsa, ertami o'zini anaqasiga ishlatiladi shu. Xarajatlari, xarajatlariga. Endi prezident qarorini o'sha 4-bandini davomini o'qib beraman. 57 ta tibbiyot muassasasining umumiy xarajatlarini moliyalashtirishda byudjetdan tashqari mablag'lar salmog'ini oshirish deyilyapti. Nima degani bu? Byudjetdan tashqari 57 ta tibbiyot muassasasini moliyalashtirishda byudjetdan tashqari mablag'lar salmog'ini oshirish haqidagi takliflar ma'qullansin deyilgan ekan. O'sha 3 yil oldingi qarorda. Bu nima degani deyapman-da? Qayerdan oladi? Bu masalan, xomiylardan olib keladimi u pulni? Qanday qiladi? Xomiylar siz. Byudjetdan tashqari bo'lganligi xomiylarga yordam kerak bo'lar endi. Yo'q, sizlar siz ishlayotgan poliklinikada glavvrachlar shunaqa xomiylardan pul yig'ib yurganini bilasizmi? Yo'q, yo'q, bilmayman. Faqat bejib turibdi. Xo'p, doktor, yana bitta savol. Mana chet ellarda, hatto O'zbekistonning qo'shnilarida ham ba'zilarida majburiy tibbiy sug'urta degan narsa bor. Chet ellarda ko'ngilli tibbiy sug'urtalar bor. Endi davlat moliyalaydigan sug'urta formalari ham bor. O'zbekistonda u yoki bu shaklda tibbiy sug'urta bormi, yo'qmi? Yoki tibbiyot sug'urtasi deyiladi. Ma'lum bir joylarda undaqada, ma'lum bir joylarda ko'rib qolaman. Anaqa ko'tarib keladi. Sam olib ish qoldi. Stafoxona bo'lganlar, bir xil kasblarda bor. Nechta kim davlanganiga qarab, shular anaqa chiqardi. Stafox kompaniyalar. Balki u haligi chet el kompaniyalaridir. Chet el kompaniyalari emas bular. Siz demak O'zbekistonda sug'urta ma'lum miqdorda bor. Rivojlantirish kerak uni. Rivojlangan emas, a? Endi boshqasi majburiy sug'urta qilsa yaxshi bo'ladi. Xo'p. Bo'lmasa keling boshqacha gaplashaylik bo'lmasa. Mana siz xirurg ekansiz, a? Men biqinim og'rib qolib bordim. Men sizni patsientizman. Poliklinikangizning mikrorayonida yashaydiganman. Biqinim og'ri deb dorida deb bordim. Siz paypaslab ko'rib, ko'richakka o'xshaydi-yov dediz. Shundan keyin men bemor bilan siz poliklinikani o'rtamizdagi munosabatni tushuntirib bering-chi. Siz nima qilasiz meni? O'sha yerda yo'q yotqizib operatsiya qilish. Birinchi navbatda qon analiz qildiriladi. Undan keyin qon analiz qildirgandan keyin analizga, tekshiruvga qarab, agar rostdan ham appendicit bo'lsa, ili skor chaqirib, ahvoliga qarab, ili skor chaqirib bansiga jo'natamiz, ili naturalni yozib jo'natamiz. Ahvoliga qarab. Men bemor sizga ko'rsatgan xizmatingiz uchun pul to'laymanmi, to'lamaymanmi? Yo'q, bunisi yo'q. Siz mana 5 ming yaqin vaqtda qilib beradi analiz, lekin shundan tekin ekstrenni qilib tekin bu. Ekstrennisi tekin. Ekstrennisi emas. Xullas bor-ku, O'zbekistonda bor-ku, ekstrenni so'zi ham tekin. Ekstrenni bo'lmasa-chi, men har doim boraveradigan, o'zida har kuni bir kasallik topib oladigan odamlar bo'ladi-ku, o'zidan o'zi gumon suradigan, ha deb boraveradigan doktorga. Bunaqada mana xizmat ko'rsatib, lekin dorilar yozib beriladi o'zi olinadi. O'zi olinadi. Xo'p. Ekstrenni emas bo'lgan xronik kasallar, xo'p. Xronik bo'lsa-chi kasalligi, unda poliklinikaga pul to'laydimi, to'lamaydimi? Xronik to'lamaydi, keladi. Mana qon, masalan, nima analiz topshiriladi, analiz masalan, ekstren chiqmaydi. Bir kuni, ikki kundan keyin chiqishiga qarab, qanday analizga qarab chiqadi, vrach lekin yozib beradi. Uni bordirmani kasalligi bo'ladi. Ha, xo'p. Mana siz meni appendicit bo'lsa kerak deb kasalxonaga yo'llanma berdingiz, kasalxonaga ketdim, a?
u yerda kasalxonaga men pul to'laymanmi, to'lamaymanmi? Yo'q, yo'q. Ekstrenni sug'urta tekin. Atimsa ekstrenni sug'urta. A, ekstrenni bo'lmasa-chi, kasalxonaga pul to'laymanmi, to'lamaymanmi? Ekstrenni bo'lmasa, yotmoqchi bo'lsangiz, ba'zi kasalxonalarda. Siz masalan gruppa nivalki bo'lmasa, legotay bo'lmasa, yozilsan bir kam ta'minlangan oila bo'lmasangiz, plastik aniqlab kassaga to'lab, o'zlarini qaytib boraman bir. Banklarda ko'rsatilsin, plastik suvga bo'linib. Kassaga to'laysizmi? Koyka puli deganda ovqat puli to'lanadi. Kassaga to'lanadimi yotaveradi? Davlatni kasalxonasini aytyapsiz, a? Ha, ha. Davlatni kasalxonasida kassa bor va bemor o'shanga pul to'laydi, a? Planoviy kasallar, planoviy kasallar. Appendicit ekstrenni. Ekstrenni bo'lmagan, shoshilinch bo'lmagan bitta operatsiya davlat kasalxonasida necha pulga tushadi? Endi ham bunaqalar bor-da. Masalan, mana tuberkulyoz, endokrinologik kasallar, ular tekin davolanadi. Onkologiklar. Bular tekin. Davlat xarajatini davlat ko'tarmaydigan jarrohlik amaliyoti necha pul turadi, deyapman. Endi hamma narsa o'zining anaqasi bor, masjidiku. Yuritlandi bor. Taxminan-da, taxminan. Endi qaysi atrofga bog'liq bu? E, hamma bansani o'zining yuritlandi har xildan. Ikkita bansani bir-biriga to'g'ri kelmaydi. O'zi yuritlandi bor ekan. Yuritlandi bor ekan. Yuritlandi bor ekan.